bismillahir rohmonir rohim odamlar shu uchun ham mana shu masalada to'rt qismga bo'linib ketadi ya'ni nima masala haqni tanish keyin unga amal qilish. olish to'rt bosqichga bo'linib ketadi odamlar shunda hozir biz yuqorida aytgan odamlar bu to'rt qismni eng sharaflisi Alloh huzurida ham eng karamlisi. Ya'ni kim bo'ldi ular haqni ko'radi va keyin uni oladi tushunyapsizmi haqni ko'radi ya'ni va keyin shuni qo'lga oladi shu olloh huzurida hamma insonni to'rt qismga bo'lsak eng sharaflisi eng karamlisi ana shular bo'ladi ikkinchi toifa borki buni mutlaqo aksi ular ya'ni na dinda bir o'zi ko'zi bor ya'ni dinda bir haqiqatlarni ko'rmaydi naki endi o'sha haqiqatlarni ijro qilishga bir kuchi bor uni ikkalasi ham yo'q bu aksar haloyiq ana shunaqa qarasangiz mana rostdan ham hozirgi kunda ham qarasangiz aksar odam shu o'zi haqni ko'rmaydi ham u endi unga amal ham qilmaydi ularning ko'zlarida qozal ayn bor qozal uyun degani ko'zga kirib qolgan bir narsalarni deydi ya'ni aytmoqchiki bir odamlar bor sen unga qarasang ko'zingga cho'p kirganday degani shu ya'ni ularni ko'rsang ko'zing og'riydi ko'zingga ko'pchilik cho'p kirgandek bo'ladi deyapti ya'ni yoqimsiz odamlar bo'ladi ular shunaqa ular kim bo'lyapti haqni ko'rmaydi ham olmaydi ham keyin va ruhni istimasi bo'ladi ular nima degani ruhni istimasi ya'ni ularni yaqiniga o'tirsang istitmang chiqib ketaveradi mo'min odamnida hozir bor shunaqa odamlar masalan qarasangiz rostdan ham shundoq ko'rsangiz asabiz buzilaveradi ruhni istimasi degani nimadan shunday bo'larekan bir odam bunday qarasangiz asabi buzilaveradi unga u odam ana shu haqni ko'rmasa va keyin uni olmasa ana shunaqa bo'lib qoladi ya'ni odamlar uni ko'rsa isitmasi chiqadigan odamga aylanib qoladi arvah degani shu ruhni isitmasi ular va saqmul qulub qalbni kasalligi ular bunday qarasangiz qalbiz og'riydi unga kerak bo'lsa sizni ham qalbigizni kasal qiladi ular diyorni tor qilib yuboradi odamga ya'ni bitta uyda turib qolsangiz o'shanaqangi odam bilan zindonga aylanib ketadi uyingiz qanaqangi qasrda yashasangiz ham diyorni toraytirib yuboradi degani shu narxlarni qimmatlatib yuboradi ular ya'ni barakani qochiradi hayotdan bunaqa odamlar va ularga hamroh bo'lib quruq or nomusnisan egallaysan ya'ni hech poya topmaysan agar unga qo'shilib yursang faqat shamanda chiqadi bu mana eng yomon odamlar bo'lyapti endi narigilarni aksi bo'ldi u eng yaxshilarni biz yana aytamiz to'rtta toifaga bo'lib oldika hozir ikkitasini o'tdik mana endi uchinchisi kim odamlarni uchinchisi haqni ko'ra biladi uni taniydi lekin zaif bo'ladi o'sha tanigan haqqini ijro qilishga kuchi yetmaydi va unga birovlarni chaqirishga ha endi deydida masalan bular ham endi har xil toifaga bo'linib ketadi ba'zilar borki ha endi qilish kerak qilish kerak deydida lekin qilmaydi o'zi ham yuraveradi aksar odam bizda qarasangiz mana shunga ham kiradi o'zi narigilardan keyin ya'ni endi bularni ham yana bir toifalari borki o'zi qiladi lekin birov chaqirmaydi en i o'zim bilganim bo'ldi deydida yuraveradi nima ishing bor birovga deydi o'zi bilganicha amal qilib yuraveradi mana ikkinchisi uchinchisi üç, too uchinchisi mana shu toifa bo'ladi ya'ni bu o'sha zaif mo'minlarni holati bu va biz o'tdik quvvatli mo'min ollohga yaxshi va suyukliroq bunaqangi mo'minlardan o'sha yani, hadisni sharhida aytdik biz quvvatli mo'min allohga suyukliroq yoqimliroq deganda badan quvvatigina nazarda tutilgan emas ana shunaqangi iroda quvvati haqni yani, bunday qo'lga <gülge> ola bilish quvvati nazarda tutingan ana shunaqa mo'min allohga suyukliroq bo'ladi ya'ni to'rtinchi qism bor endi va himmatun azima bir odamlar borki quvvati bor himmati bor azmi qarori bor ya'ni qilaman deydi nima bo'lsa qilaman deydi lekin o'zi ongi zaif dinda ya'ni ilmi zaif mana bunga har qanday -e toifadagi adashib kirib qolgan shovvoz muxlislar kiradi masalan hizbit tahrir jamoatiga qarasangiz o'shanga kirgan a'zo bo'lgan odamlar o'zlari ham shuning uchun faxrlanib yotadi mashaalloh haqiqatdan azmi qaror bor yigirma yillab qamoqda urib tutibman uni aqidasidan olmaysiz o'lib ketyapti ham qamoqda qanchasiki qaytmaydi azmi qaror zo'r turishim kerak deydi lekin ong yo'q nimaga turishing kerak nimani evaziga buncha turishing kerak sen bir toifaga mansublik uchun shuncha qurbon bo'lish kerakmi yo'q toifani din deb o'ylaydi Yok utgitken, e, ya, çarısı, yoki boshqa jamoatlardaa qarasangiz mana o'tib ketgan hozir mana qamoqda yotishibdi qanchasi yoki qamoq qanchasi mana o'tib ketdi parchalanib ketishdi nima bo'lgand ma davlatchilar jamoatlariga qarasangiz ularda ham mana shunaqa narsa bor quvvat bor hazmi qaror shijoat hamma narsa bor lekin o'zida bir basirat yo'q dinni tushunish shu toifaga kirib olgan haq deb hamma kuchini shunga sarflayveradi boshqa narsani gapirib tushuntirib ham bo'lmaydi eshitishni ham istamaydi bu bir turliik odamlar mana ular o'zi avliya u rohmon bilan avliya u shaytonni ajrat olmaydi bittasiga kirib qoladida shuni endi avliyoa u roahmonga ki kirib qolsa yaxshi gohida avliyo u shaytonga kirib qoladi ya'ni shaytonni oshnalarini safiga keyin ana shuni haq deb yuraveradi deyapti hamma shijoatini shunga sarflaydi hamma qora narsani hurmat deb o'ylayveradi ular ya'ni qarang ajoyib misol keltiryapti ongi yo'q bo'lsa odam shunaqaku to'g'rimi masalan bolachalarga qarasangiz yaltiragan narsani konfet deb debo'ylayveradi og'ziga solaveradi himmat bor ko'ryapsizmi olib og'iziga solyapti lekin ongi yo'q yaltirasa bo'ldi shu og'iziga solish kerak deb o'ylaydi aytyaptiki bir turlik odamlar ana shunaqa bo'ladi hamma qora narsani hurmat deb ko'raveradi hamma oq narsani u yog' deb ko'raveradi ko'ziga u ya'ni charvi deb hamma oppoq narsa bo'lsa bir shunday yog' ekan shu deb o'ylayveradida u yog' bo'lmaydi gohida zahar bo'lishiga ham mumkin ichib turgan narsani u charvi ya, deb o'ylayveradi nima degani bu ya yani masalan bir hayvonni tasavvur qiling so'ydiz bir joyidan bunday e, lat yegan ekan boshqa bo'lgan ekanda yiringlab tagida yiring to'da bo'lib shu bir mushtak bo'lib turibdi ishib ketgan ya'ni endi tushunmagan odam oh mana qara qanday yog'liq ekan deydimi o'shani ushlab ko'rib bilqillab tursa a aslida bunday qilsangiz teshilib ketadi u yog' u e, yiring u tushunmagan odam shuni qara yog'ligini deydi aytyaptiki ba'zi odamlar ana shunaqa o'i dinni tushunmaydida nimaiki ishib tursa o'shani keyin haq deb o'ylayveradi aytyapmizu shuning uchun ham eng ko'p ana shunaqangi shijoati oshib toshib ketgan yigitlar yoki ayollar ham kerak bo'lsa ya'ni eng ko'p aldanadigan toifalari yo ana shu haorijlar toifalariga yoki hizbiylar toifalariga aldanadi ular chunki shijoat borda basirat yo'q ong yo'q ya'ni keyin o'sha kim ko'pirsa o'sha haq neb o'ylayveradi hozir odamlar shunaqaku biz takror aytyapmiz bizda ham odamlar shunaqa deydi aslida biz bu narsani yoqlamaymiz bir odam chiqib faqat davlatlarni da yomonlayversa u haqda aytyapti bo'lmaydi hech qachon hozir ana shunaqangi shijoatga to'lgan odamlar shunaqa fikrlaydi bitta odam chiqsada hammani yomonlayversa uni ham gapirsa buni ham gapirsa hamma davlatlarni yomonlayversa shu odamni nima deydi haqda aytyapti deb o'ylaydi a hozir ibn aytayotgan narsa shu hamma mana oppoq narsani yog'da deb o'ylayveradi ichib turgan narsani charvu deb o'ylayveradi bu yana aytyapmiz biz hammani yomonlayverish haqda aytish degani işte emas bu o'rnida yomonlanadi o'rni kelganda yomonlanmaydi kofir bo'lsa ham va hammani yomonlanavermaydi bir martada bit odam bilan sulh tutsa kelishsa boshqa odam bilan unga qarshi bo'lsa bir toifani yomonlamay turaverishligini zarari bo'lmaydi u xullas maqsad mana shu yerda unaqangi odamlar shu shijoatdan aldanadi basirat yo'qligi sababdan va foydalik davoni bo'lsa zaharni o'ylaydi ular mana bu ham hozirgi kunda shu aytayotganimizdek mana yo saroy mullalarda yoki o'sha havorij odamlarda topiladigan sifat foydalik dorini zahar deb o'ylaydi degani ha o'tir mana yerda ilm o'qi mana bu yerda san bunaqangi haligi shijoat bilan ish qilma kallangni joyiga qo'yda o'tirib ilm olib keyin fikr qil desangiz ey sizlar deydi odamni aynitasizlar sizlar shu odamni deydi bir miyasini zaharlaysizlar sizlar deydi salomlarda ko'pincha shunaqa narsani eshitasiz yoki jamoatiga a'zo bo'lgan odamlar ham shu faqat davlatlarni yomonlab yuraversa unday qilding bunday qilding deydi ilm bunday bir boshidan tartib bilan desangiz ha endi u deydi ilm o'qishni bilan nima bo'ladi deydi mana shuncha odam ilm o'qigan deydi qarabsizki o'sha o'zini noto'g'ri yo'lda yuraveradi bu narsani biz yuqorida aytilgan xavorijlar toifalarida ham ko'rdik o'qima deydi hech kimdan ilm olma deydi hammasi mu bo'lib ketgan bu'lar deydi kofir bilan murtatlar deydi ko'ryapsizmi foydali dorini zahar deb o'ylaydi deyapti chunki unda shijoat bor ilm yo'q bu mana to'rtinchi qismdagi odamlar bular aldanganlar ya'ni hammasi nimadan kelib chiqar ekan mana bularda qarang ulil ayt val absor emasligdan kelib chiqar ekan nima degani edi u alloh taolo ibrohim va ishoq yaqub alayhissalomlarn sifatida keltirdiyu ular ulul ayt val absor edi ya'ni ham qo'li bor edi ham ko'zi bor edi uni ana shunday bo'lmaslik shu ikki hislatni jamlamaslik odamni yuqorida aytgan toifalar bittasiga yim qiladi bir odamlar borki faqat u'lil absor o'lil absor degani o'zicha aqlli aqllilik qilib yuraveradi amal qilmaydi haqqa bir odamlar borki ulul aydi quruq qo'li bor aqli yo'q urushni yiqitishni hammani to'polon qilishni biladi aqli yo'q absorlik yo'q bu bir toifa odamlar bir odamlar borki ikkalasi ham yo'q dedik endi ular umuman bir haligi eng zarar kunanda odamlar dedi mana ular bilan o'tirishlik bir ruhni isitmasi ya'ni ham na bir uni aqli bor naki uni bir haqni ijro qilishga qo'li bor ya'ni ana bunaqangi odamlarda dinda peshvolikka yaroqlilik xususiyati yo'q ya'ni shu ikki sifat topilmasa kimda dinda peshvo bo'lolmaydi ya'ni dinda peshvo degani masalan imomat odamlarga bosh ahli ilmi masalan yoki bir amirmi masalan yani ana shunaqa narsa chiqmaydi bunaqangi odamlardan va bunga yaroqsiz bo'ladi u bu deyapti birinchi qismdan boshqa hammasi birinchi qism kim bo'ldi qo'li ham ko'zi ham borlar qo'li ham ko'zi borlargina ana shulargina dinda peshvo bo'la oladi ilmda bo'lsin amirlikda bo'lsin nimada bo'lsin ya'ni agar buni bittasi yo'q bo'lsa yoki ikkalasi ham yo'q bo'lsa odam dinda peshvo olmaydi shuning uchun ham olloh nima deydi qarang dinda kimni peshvo qiladi sajda surasini yigirma to'rinchi oyatida aytadi biz bani isroil ichidan peshvolar chiqardik bizning amrimiz bilan odamlarni to'g'ri yo'lga boshlaydigan zotlar chiqardik a'n i masalan bani isroildan olloh payg'ambarlar chiqardi qo'mondonlar chiqardi amirlar olimlar har xil toifalarni chiqargan ular solih ummatlik paytlarida ular sabr qilgan paytda mana qarang ul aytlikmi mana shu sabr qilish ya'ni hissiyot bilan ish qilmagan sabr qilgan kallani joyiga qo'yib ish qilgan va bizni oyatlarimizga ishonuvchi edi ular deyapti mana bu nima degani absor ekanligi ishonardi ular birinchisi ya'ni quvvat bo'lsa sabr qilganligi qo'lda u yani ikkinchisi ishonardi degani bu basirat mana ko'ra bilgan haqni ya'ni bu yerda ham xuddi shu ikki sifatga ishora qilinyapti ya'ni haqqa ishonar edi va keyin shuni bajarar edi o'z nafsida ham va boshqa ummatda ham ana shunaqa odamlarni biz peshvo qildik deyapti alloh taolo alloh xabar qilyaptiki sabr bilan va ishonch bilan mana dinda imomatga erishdi ular sabr ishonch esa nima ekan sabr bilan ishonch yuqorida aytganimizdek qo'l bilan ko'z qo'l bilan ko'z bu ya'ni ana yani shu odamlarni olloh ziyon ko'rgan odamlar jumlasidan istisno qilgan ya'ni mana haligi asr surasida keladiyu odam zoti borki zarar ichida yashaydi hech kim foyda qilmaydi illo deb olloh ikki toifani istisno qiladi keyin ikki toifa ya'ni bitta toifa aslida ikki uch xil sifati bor ularni aytyaptiki olloh istisno qilgan toifa o'sha asr surasida ziyon ko'rmaganlar ana shu sifatlarga ega bo'lganlar ya'ni ongi bor va qo'li bor haqni ijro qilishga ya'ni olloh asrga qasam ichdi nega asrga qasam ichib boshladi surani chunki ziyon ko'rganlar ham foyda ko'ruvchilar ham shu zamon ichida amal qiladi to'g'rimi asr degani zamon degani ya'ni, yani. hammamiz zamon ichida amal qilamiz foyda ko'rayotgan jannatiylar ham ziyon ko'rayotgan do'zaxiylar ham ikkalasi ham shu zamon ichida amal qilgani uchun olloh ular amal qilayotgan ana shu zamonga qasam ichdi asr zamoniga qasamki inson zoti borki ziyon ichida illo undan kim istisno iymon keltirib solih amal qilgan haqqa bir birini chaqirgan va sabrga bir birini chaqirgan bu yerda ham yuqoridagi mana peshvonlikka erishganlarni sifati haqqa chaqirgan sabrga chaqirgan ishonch va ong bu